Assalomu alaykum va rahmatulloh, aziz do'stlar, kanalimiz a'zolari, biz kuzatib boruvchilar. Sizlarga ko'pchilik so'ragan колодец qalipini video bir yo'la chiqarib yubordik. Заказ tushganligi uchun yasab berdik. Mana колодец qalipimiz narxlari bilan sizlarga tushuntirib beramiz. Buni diametri 1 metr, balandligi 60 santimetr bo'ladi. Buni orasi 5 santimetr. Buni размер ingiz 7 yo 8 bo'ladigan bo'lsa, размер ingizni aytsangiz, заказ ga yasab beraveramiz. Bunimizni hozirgi kundagi narxi 1 million 700 ming so'm. Buni bir размер kichkinasi, bu diametri 90. 90 diametrdagi bunimizni narxi 1 million 200 ming so'm. Bunga endi bu eng arzon variantdagi qolipimiz. Заказ qilsalar, bundan boshqacharoq qilib, tepasiga marankali yasab berishimiz mumkin. Lekin buni olgan klientimiz osonroq variantini topib olgan ekan. Shundan qilib berdik. Unga shu narxi tushyapti. Mana bu болт гайка da yechiladi, ikkita болт гайка da yechiladi. Bu ochiladi. Ochilib turib, bu tepaga ko'tarib, o'ziz ikki kishi ko'tarib, olib bemalol olsa bo'laveradi. Bu ichini ham ichkariga ikkita болт гайка da qatiriladi. Keyin bu ozgina ichkariga qayiltirib, tortib turib, buni ham chiqarib olsa bo'laveradi. Bunga особый talqi, boshqaqa degan narsa bo'lmaydi. Oson yechilishlari, boshqasi silliq chiqishi ham yaxshi. Kimga shunaqa qoliplar kerak bo'lsa, narxlari bilan yoritdik. Bundan boshqacha narx, размер lari kimga kerak bo'lsa, yasab beraveramiz. Zamonaviy qilib turib ham yasab beraveramiz. Shu hamma komplektlar qilib yasab beramiz. Telefon qilaverasizlar.